Hujumning ikkinchi to'lqini yana aynan mana shu chap qanotdan to'pning jarima maydonchasiga yetkazib berilishi bilan yakuniga yetdi. Grigolashvilining zarbasi. Gol! Hisob ochilmoqda. 6-chi daqiqada Elgudje Grigolashvili. Adashmasam, ikkinchi davradan mana shu agentga jamoasiga o'tgan futbolchi 5-chi golini raqib darvozasiga yo'llamoqda. Musobaqalar davomida imkon qadar kechirasiz. Grigolashvili xuddi shunday 5-chi goli raqib darvozasiga kiritilmoqda. Ancha tezkor gol bo'ldi. Samarqandliklar darvozasi tomon uzatib uyushtirilgan hujumlar. Mana bu yerda 11 metrlik belgidan biroz yiroqroqda gruziyalik futbolchini samarqandliklar bekor qoldirishgan. Hech kim yo'q qarib oldida va birinchi urinishda to'pni o'ziga to'g'riladi, ikkinchi urinishda esa darvozaning uzoq Toshpo'latov zarba yo'llandi va mana bu kutilmagan zarba Suhrob Sultonov tomonidan o'ziga xos tarzda qaytarildi. Obidjon Hakimovning zarbasi edi bu. Darhaqiqat Dinamo jamoasi futbolchilari anchagina vaziyatni o'z qo'llariga olishga muvaffaq bo'lishmoqda, faqatgina gol ura olishmayapti. Adamboydan yana bir uzatma, ammo Nurmatovning bu safargi uzatmasini himoyachilar maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Dinamo burchakdan to'pni o'yinga kiritish imkoniyatiga ega. Ana vaziyatda zarba to'ppa-to'g'ri Suhrob Sultonov turgan nuqtaga yo'naltirilgan. Sal boshqacharoq bo'lganda balkim Grigolashvili o'tishga muvaffaq bo'ldi. Zarba yo'llaydimi? Yo'lladi. Penalti. Yo'q. Penalti emas shekilli. Sal oldinroqda to'p qo'liga tekkan edi. Yana sariq kartochka ko'rsatilmoqda. Alimxonov. Topni qo'li bilan to'xtatdi. Jarima maydonchasi ichida emas ekan. Ammo jarima chizig'iga ancha yaqin joyda. AGMK futbolchilarining 6 nafari vaziyatni muhokama qilishmoqda. Kim tepadi? Grigolashvili, Jo'rayev, yana kim? Boydullayev, Qosimov, Sheyx ham umidvor. Demak, diqqat, halinchagina kulminatsion nuqta. Qosimovdan ko'ramiz. Grigolashvilidan ko'ramiz. Gol. Gol qadrli futbol muxlislari, AGMK futbolchilari standart vaziyatdan Dinamo Samarqand darvozasini ikkinchi marotaba ishg'ol etishga muvaffaq bo'lmoqda. Elgudje Grigolashvilidan gol. Boya aytib o'tgan edim, Qosimov bunday vaziyatlardan anchagina ustalik bilan chiqib keta olishligini. Yana bir o'yinchi almashyapti. 4-chi raqamdagi Mirjalol Qosimov maydonni tark etadi. 30-chi raqamda Jasurbek Umarov maydonda harakat qiladi. AGMK g'alabaga ancha yaqin. Biroz oldinroqqa chiqib ketganligini mana bu tasvir ham ko'rsatdi. Lekin endi vaqt kam qolyapti. 73-chi daqiqa. 2-ta gol qiyin masala. Lekin boyagi temp bo'lsa nimadir bo'lishi mumkin. Xavfli vaziyat va Hakimov nihoyat o'z so'zini aytishga muvaffaq bo'lyapti 3-0. AGMK futbolchilari endi g'alabani Dinamoga bermaydi. Bo'ldi.
hisob yiriklashib ketdi. Sanov Hakimov, Jasur Hakimov boyagi vaziyatdan foydalana olmagan bo'lsa-da, baribir o'zini gol urishga haqli ekanligini, gol ura olishligini isbotlashga muvaffaq bo'ldi. Kayfiyati ham ko'tarildi. Ajoyib futbolchilarimizdan biri vaziyatni to'g'ri baholadi. Markaziy himoyachining xatosi va bu vaziyatda kutmadi ham, turmadi ham, harakatda davom etdi. Oxir oqibat esa gol urishga muvaffaq bo'lyapti. Jasurbek O'rinov juda ham yaxshi harakat qilayotgan edi, lekin birgina xato hozir. Sardar Rahmonov to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi, ammo samarqandliklar tezkorlik bilan avvaldan o'yinga kiritishdi. Mana bu yerda esa xavfli vaziyat. Darvozabon ham bu to'pni bunday yo'nalishini kutmagan edi. To'p esa darvozaning yuqori qismiga tegib maydonga qaytdi. To'pning oldida paydo bo'lgan samarqandlik futbolchi esa vaziyatni gol bilan yakunlash uchun juda ham noqulay holatda qolganligi bois ham darvozaga to'pni yo'naltira olmadi. Nozir Norov. Hisob o'zgarishi mumkin edi. 80-chi daqiqa. Maydon egalari uchun hisobda oldinda boryapti, ammo hozir o'yin qoidasini buzyapti. Mehmonlar uchun imkoniyat. Balkim hisobni tenglashtirish uchun mana shu jarayon sabab bo'lar. Ya'ni qisqartirish uchun tenglashtirishga ko'p vaqt yo'q. Yo'q. Ko'rinishidan vahimaliroq ko'ringan edi. Endi to'g'ri burchak to'pini qo'lga kiritishyapti samarqandliklar. 81-chi daqiqa. 10 plus ana keling 3. 13 daqiqa vaqt bor. Nozim Norov yetkazib bermoqda. Zarba yo'llandi. Xavfli zarba, ammo yuqorida o'tdi. Liga Kubogida 22 oktyabr kuni AGMK mana shu yerda, mana shu stadionda yana mana shu raqib bilan o'ynaydi. Yarim final. AGMK o'tgan yilgi kubok bahslarida, O'zbekiston kubogi bahslarida esingizda bo'lsa, Bunyodkor stadionida Baxtiyor Ashurmatov boshchiligida Bunyodkorni mag'lubiyatga uchratib, finalga yo'l olgan edi. Finalda esa Paxtakorni mag'lubiyatga uchratib, Osiyo Chempionlar Ligasi bahslarida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritgan edi. Balkim bu yil ham xuddi shu yo'l orqali yana xalqaro maydon eshigini taqillatib qolishi ham mumkin. Kutsa arziydigan jamoa ko'ramiz. Samarqandliklarda imkoniyat. Standart vaziyat. Va gol nihoyat. Bunisini hech kim kutmadi. Darvozabon qimirlamadi ham. 23-chi raqamda harakat qilayotgan Sardor Eminov hisobni biroz qisqartirdi. Yirik mag'lubiyat hisoblanadi, 3-0 hisobi. Lekin Samarqand Dinamo jamoasi bu yirik hisobdan qutulib qolishga muvaffaq bo'lyapti. Xo'p, xatoni qidirib ko'ramiz. Jonli devorga nisbatan o'ng tomondan o'tib ketgan bo'lsa, jonli devor noto'g'ri qo'yilgan, chap tomondan o'tib ketgan bo'lsa, zarba juda ham kuchli tepilganligi bois darvozabon ham reaksiya bildirishga ulgurmagan. Agar jonli devorni o'rtasidan biror ikki o'yinchini orasidan o'tib ketgan bo'lsa, unda devor mustahkam bo'lmagan. Hisob qisqardi 3-1. Uzatmada golga aylantirish ancha qiyin masala. Vaqt juda ham kam qolmoqda.
Menimcha bo'ldi. 3-1 hisobi o'yin oxiridagi so'nggi soniyalarda o'zgarmaydi. Jasur Muxtorov o'z xulosasini bildirdi va uchrashuv yakunlanganligi to'g'risidagi shtagini chalayapti. AGMK hamda Dinamo jamoalari o'rtasida o'tgan uchrashuv 3-1 hisobida yakuniga yetdi. Elgudja Grigolashvili 2 gol urdi. Jasur Hakimov 1 golga mualliflik qilyapti va javob goli sifatida taqdim etilgan Dinamo'ning goliga esa Sardorbek Eminov mualliflik qilmoqda. Jalol Qosimov jamoasi o'z uyida o'tgan uchrashuvda g'alaba qozondi va ochkolarini sonini 19 ta